Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Rimning Roma klubi sharafini himoya qilayotgan hamyurtimiz Eldor Shomurodov tez orada bo'rlar safini tark etadi. Italiya matbuotining bergan xabarga ko'ra, Roma va Kaleri hamyurtimiz transferi bo'yicha to'liq kelishuvga erishgan. Shartnomaga ko'ra, Kaleri Shomurodovni ijaraga olib, mavsum oxirida 10 million yevroga to'liq transfer qilish huquqini qo'lga kiritgan. Kaleri bosh murabbiyi Claudio Ranieri jamoaning hujum chizig'ini Asiyaga moslab shakllantirishga alohida e'tibor qaratdi. Italiyalik mutaxassis Sampdoria hujumchisi Manolo Gabbiadini hamda Real tarbiyalanuvchisi Borja Mayoral nomzodlarini ham ko'rib chiqdi. Shunga qaramay Kaleri murabbiylar shtabi Eldor Shomurodovni tanladi. Ma'lumot uchun Shomurodovga Asiyada Kaleridan tashqari Lecce ham qiziqish bildirgandi. Biroq muzokaralarda Kaleri ustunlik qildi. Fransiyaning PSG klubi Kylian Mbappeni Al Hilolga sotmoqchi. Bu haqda Marca nashri xabar berdi. Manbaga ko'ra, Saudiya klubi tez orada hech kim takrorlay olmaydigan katta taklif bilan chiqishi kutilmoqda. Parijliklar bu taklifni qabul qilishga tayyor, ammo futbolchining o'zi Yevropani tark etish niyatida emas. Mbappeni sotib olishga Premier Liga grantlari ham qiziqmoqda. Ular orasida Manchester United, Tottenham hamda Chelsea bor. Biroq aristokratlar PSG'ga taklif bilan chiqishi uchun bir necha futbolchilarini sotishiga to'g'ri keladi. Hozircha Mbappe'ning orzusidagi klub Real hech qanday taklif bilan chiqmagan. Ular vaqt o'tayotganidan unumli foydalanib, futbolchining narxini tushirishga harakat qilmoqchi. Superliga jamoalari 2-davr oldidan tarkibni kuchaytirish ishlarini olib borishmoqda. Jumladan Qarshining Nasaf klubi yaqindagina gruziyalik hujumkor yarim himoyachi Jaba Jigauri bilan shartnoma imzolagandi. Ro'ziqul Berdiyev boshligidagi ajdarlar shu bilan to'xtab qolmoqchi emas. Nasaf o'z safini argentinalik tajribali hujumchi Andres Chaves bilan to'ldirishga yaqin turibdi. Futbolchining agenti Franco Grassi ijtimoiy tarmoqqa Chaves bilan aeroportda tushgan suratini joyladi. Chavesning hozirda Argentinaning Banfield klubi bilan 2023 yilning 31 dekabrgacha mo'ljallangan shartnomasi bor. Ya'ni u erkin agent emas. Shunga qaramay Nasaf klubi futbolchiga qiziqarli taklif bilan chiqdi va uni Qarshiga kelishga ko'ndirdi.